Assalomu alaykum. Himoshim shunaqa mo'jizaviy doriki, har bir qiynalayotgan organizmni tuzatib beradigan dori. Qo'lingizda, oyog'ingizda pus ko'tish hollarini tezroq bartaraf qiladi. Kasal organizmlarni operatsiyasini tezroq bitiradi. Yosh nimjon bolalar itsa tezroq tuzaladi. Himoyam halal food. Yosh katta ayollarimizga ham zo'r ta'sir qiladi. Daromad sohasida ham birinchi o'rinda turadi. Teri kasalliklarini davolaydi. Butun bir oila ichsa bo'ladi. Kasal organizmlar ham ichib davolansa bo'ladi. Endi qo'llarida post ko'chayotgan odamlarimiz ham ichsa sog'lom bo'lishadi. Ham rakka ketayotgan ayollarimiz ham iste'mol qilsa bo'ladi. Juda ham kuchli dori himoyam. Yosh bolalar ham, nimjon bolalar ham ichsa tezroq ta'sir qiladi. Qo'li ishib, mana bunaqa holsiz umuman organizmi butun kasallikka to'lib yotgan organizm ichsa tezroq tuzaladi. Bolnitsaga borib ham tuzating o'zingizni. Himoyimni ham ichib, dabavka sifatida ishlab iste'mol qiling. Juda ham kuchli dori bu. Nihoyatda hammaga yoqadi. Bir oila jamu-jam bo'lib ichsa ham bo'ladi. Ovqatingizga qo'shib iste'mol qilsangiz ham bo'ladi. Yosh nimjon bolalar mana teri kasalliklar ichsa bo'ladi. Bu juda ham yaxshi. Har bir organizmga yoqadi. Limon kislotasi bilan asal kislotasi bor. Ugriga chiqqan yuzlarimiz ham iste'mol qilsa ugriklar ham tezroq yo'qoladi. Juda ham kuchli dori, himoya mo'jizaviy dori. Nervi umuman ketib, og'izlari qishayib qolgan insonlarimiz ham ichsa bo'ladi. Men bu oqdog'i bor bolalarimiz ham ichsa bo'ladi, erkaklarimiz. Juda ham kuchli dori. Hamma organizm yo'qadi. Ishigan oyoqlari juda ham og'ir kasallar deyarli ichki buqoqlar ham iste'mol qilsa bo'ladi. Ishdan charchab kelgan odamlar ham, immuniteti past bolalarimiz ham ichsa bo'ladi. Juda ham zo'r dori. Deyarli o'sha 7 yoshdan 100 yoshgacha barcha organizmga tushadi bu himoya. Zo'r. Har bir davlatda juda ham populyar bu. Daromad sohasida ham juda kuchli.